Jin surasi Makkada nozil qilingan 28 oyatdan iborat. Surada bir guruh jinlar toifasi Rasul alayhissalom huzuriga kelib, Qur'on tilovatini tinglab, so'ng iymon keltirganlari, umuman jinlar bilan insonlar o'rtasidagi munosabatlar, ularning samoviy vahiylarga aloqasi va boshqa ma'lumotlar o'z ifodasini topgan. Ma'lumki, Muhammad alayhissalom insonlarga ham, jinlarga ham barobar payg'ambar etib yuborilganlar. Binobarin, jinlar ichida ham mu'minlari va kofirlari, yaxshilari va yomonlari bor. Eng yovuzlari shaytonlar deb ataladi. Jinlar tutunsiz olovdan, farishtalar esa sof nurdan yaratilgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Ey Muhammad, ayting, menga vahiy qilindiki, jinlardan bir guruhi tilovatimni eshitib, o'z qavmlariga borib dedilar. Dar haqiqat, bizlar ajib bir Qur'onni eshitdik. U to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi. Biz darhol unga iymon keltirdik. Bizlar endi Rabbimizga hech kimni sira sherik qilmagaymiz. Albatta, buyukligi oliy bo'lmoq Rabbimiz birorta xotin ham, farzand ham tutgan emasdir. Albatta, bizning ichimizdagi ablah iblis Alloh shoniga uning xotini va farzandi bor deb tuturuqsiz so'z aytar edi. Yana insonlar ham, jinlar ham Alloh shoniga sira yolg'on so'zlamas deb o'ylar edik. Insonlardan bo'lmoq ayrim kishilar jinlardan bo'lmoq kimsalardan panoh tilashar, ularga esa yanada haddan oshishni ziyoda qilur edilar. Albatta, ular insonlarning kofirlari ham xuddi sizlar gumon qilganingizdek Alloh biror kimsani qayta tiriltirmas deb gumon qilganlar. Bizlar farishtalardan vahiyni eshitib olish uchun osmonga daxldor bo'lgan edik. Uning kuchli qo'riqchi farishtalar va jinlarga otiluvchi uchar yulduzlar bilan to'la ekanini ko'rdik. Biz ilgari undan osmondagi ba'zi joylarga farishtalar so'zlarini eshitib olish uchun o'tirib olar edik. Endi hozir Muhammad payg'ambar bo'lgach, kimki qaysi jin tinglamoqchi bo'lsa, o'zini kuzatib turgan bir uchar yulduzni topar. Biz yerdagi kishilarga Alloh tomonidan yomonlik iroda qilinganmi yoki Parvardigorlari ularga to'g'ri yo'lni iroda qilganmi bilmasmiz. Albatta, bizning oramizda yaxshilar ham bor va shuningdek oramizda undan beriroqlar ham, yomonlar ham bordir. Biz bundan ilgari turli tuman yo'llarda edik. Bizlar yana Qur'onni eshitganimizdan so'ng bildikki, yer yuzida Allohni ojiz qoldira olmasmiz va undan jazosidan qochib qutula olmasmiz. Biz hidoyatni, Qur'onni eshitdik-u, unga iymon keltirdik. Bas kimki Parvardigoriga iymon keltirsa, demak u yaxshiliklarning kamayib qolishidan ham, yomonliklarning ortib ketishidan ham xavfi bo'lmas. Oramizda musulmonlar ham bor, shuningdek oramizda yo'ldan ozganlar ham bordir. Bas kimki musulmon bo'lsa, demak aynan o'shalar to'g'ri yo'lni maqsad qilib olibdilar. Ammo yo'ldan ozganlarga esa bas ular jahannamga o'tin bo'luvchi kimsalardir. Albatta, agar ular
to'g'ri yo'lda ustuvor turganlarida albatta biz ularni serob qilgan bo'lur edik. Bu bilan ularni sinagan bo'lur edik. Kimki Parvardigorining zikridan, Qur'ondan yuz o'girsa, u uni qattiq azobga yo'llar. Albatta barcha masjidlar Allohnikidir. Bas masjidlarda Alloh bilan qo'shib yana biror kimsaga duo ibodat qilmangiz. Yana Allohning bandasi Muhammad unga ibodat qilib turganida ular jinlar Qur'on eshitish uchun uning ustida g'uj-g'uj bo'lib yig'ila boshladilar. Ey Muhammad, kofirlarga ayting, men faqat Rabbimgagina ibodat qilurman va unga hech kimni sherik qilmasman. Ayting, men sizlarga zarar va yoki to'g'ri yo'l berishga molik emasdirman. Ayting, albatta meni Allohdan, ya'ni azobidan biror kimsa himoya qila olmas va men undan o'zga panoh ham topa olmasman. Men faqat Alloh tomonidan yetkazishga va uning elchilik vazifalarigagina egadirman. Kimki Alloh va uning payg'ambariga itoatsizlik qilsa, bas albatta unga jahannam olovi bordirki, ular o'sha joyda mangu qolurlar. O'zlariga va'da qilinayotgan azobni ko'rganlaridan keyingina kimning yordamchisi zaifroq va sanog'i ham ozroq ekanini bilajaklar. Ey Muhammad, kofirlarga ayting, sizlarga va'da qilinayotgan azob yaqinmi yoki Rabbim unga uzoqroq muhlat qilganmi bilmasman. U g'aybni biluvchidir. Bas o'z g'aybidan biror kimsani xabardor qilmas. Faqat o'zi rozi bo'lgan tanlagan payg'ambarnigina ikki dunyoning ba'zi sirlaridan ogoh edar. Bas albatta u Alloh har bir payg'ambarning oldidan ham ortidan ham kuzatuvchi farishta yo'llar. Toki payg'ambarlar Parvardigorlarining elchilik vazifalarini ummatga yetkazganliklarini bilish, sinash uchun shunday qilur. U payg'ambarlar huzuridagi bor narsani, ilm va amallarni ihota qilib olgandir va borliqdagi har bir narsaning sanog'ini hisoblab qo'ygandir.